Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo. Alo. Kim u menga telefon qilgan ekan janga? Tushunmadim. Kim? Kim deysiz? E, o'lishmaymisan? Nima? Kimsan emasam? Kim kerak sizga? Janga mana shu nomerda menga telefon bo'ldi hozir. Yo'q, adashyapsiz. Ha, men endi tarat qilib yotgandim. Qo'taqa telefon qilasan bu bilmasang bu nomerga. Sen uni ham olmay so'kinyapsan. Kamdan kim Ko'zingga deysiz? Qo'taqa men endi tarat olay turdim mana shu, endi tarat qilaman deb yotgandim. E, sikkanim bor man, tushundingmi? Qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang. Kimsan o'zi? Yo'q, o'zingga sikkaman, telefon olganim yo'q deyapman senga. Bacha? E, unayini olma. Sen shu gapingni men 2 soatdan beri mana o'zim televizor ko'rib hozir kampirni sikib endi tarat qilib chiqayin deb keldim. Nima qilayman? Yo'q, sen qo'taqa menga baqirasanmi? Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga bilmasang sen? E, kamdan sen telefon qilyapsan, uni olmay chiqaraman sen. Jami chiqdi-ku mana shu nomerda. Mana shu nomering chiqib keldi mana ko'takasiga kim qayerda nomerlar? Yuz nima So'kinmay gapir, so'kinmay gapir, uni olmay chiqaraman sen kamdan. Sen bilmasang nomerga telefon qilaverma. Voy billah, kamdan telefon qilganim yo'qman. Yo'q, sen xafa bo'lma bolam. Men hozir aytyapman, endi men tarat qilib yotgandim. Sen menga telefon qilib qo'ymayapsan hozir. Nima gaping bor? Men seni O'rishboyning nevarasimi deyapman sen. Kallangga qo'toq bila. Yoshingga sikay. Ha, qo'tag'an qilib chiqqan bo'lsa bir supuga savol qilishga menga nima uchun telefon qilasan menga? Men kelaman sana telefonga gaplashgan. Kim bo'lmasin kamdan. Inaning nomiga o'xshasa nima bitta bundaqa nomer bitta menda bormi qilishga? Qilib yotibdi-ku har joyda shunaqa nomer bo'lib yotibdi. Eski sen yipamisan sen nima deyapsan og'zingga qo'toq. Sening oting nima o'zi? Nima kim bu? Sikaman ota, qiziqmi? 70 boy? E, 120 bo'y, nima edi? Gaping bor. Onangni ko'takasiga 70da tug'ilganmisan sen nima? So'kinmay gapir, bobong olmay chiqaraman sen kamdan sho'rva. Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga? Men endi tarat olib yotgandim. E, telefon qilganim yo'q. Ko'zingga qarab telefon qil, qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang sen. Voy billah. Men Mana senga kelarmidim men 1 soat 2 soat gaplashib san. E, yibammisan, ha? E, masalan, qancha telefon Bugunga qilganim yo'q. qarab ko'zingga qarab telefon qil-da bolam. E, ko'tmisan, nima sen? Yo'q, Muhammad.